Avvalambor assalomu alaykum, egizqo'yga qiziquvchilar. Mana haqiqiy kashtan sovlig'imiz keldi. Balandligi 90 plus. Ikki egiz tuqqan, bir bolasi qo'chqor, bittasi urg'ochi. Mana bu oyog'i oq qo'chqorcha, mana 6 tish. Qo'yimizni gazi чётко. O'zi jun tullaydigan variantidan. Qo'yimizni puliga keladigan bo'lsak, 12,5 million so'm, kelishtiradigan, savdolashadigan joyi bor. Lekin gaz jihatdan juda dahshat. Mana shu qashqa qo'yimizni 7,5 millionga sotdik. Egiz bolasi, ikki bolasi ham urg'ochi. Mana bu sovlig'imiz bilan buni orasidagi gavdasi juda ajoyib. Qo'y bo'ladigan haqiqiy kashtan qo'ylar.